Uchiga chiqqan iflos ota o'z bolalarini zanjir bilan bog'lab qiynardi va ayol bolalarni olib qishloqdagi uyiga qochdi. Lekin ularni u yerda undan-da dahshatli narsa kutib turgandi. Bu nimaligini esa video davomida bilib olasiz. Filmni to'lig'ini ko'rishni xohlasangiz, Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Kanal manzili kommentariyada. Video boshlanishidan oldin like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Filmning bosh qahramonlari 5 kishilik oiladan iborat. Ona va uning 4 nafar farzandi. Katta o'g'li Jek, bitta qizi Jane, o'rtancha o'g'il Billy va eng kichigi Sam. Ular onasi bolaligida o'sib katta bo'lgan uyga ko'chib kelishadi. Rose eri bilan ajrashib, 4 ta bolasini ham o'z qaramog'iga olgan va ularning familiyasini qizlik familiyasiga o'zgartirgan. Bundan sabab esa otasidan uzoqlashish va onasi bilan yanada yaqinroq bo'lishdir. Bolalar shunday bo'lishiga qaramay, bir-birlari bilan juda ham inoq, yangi joyga moslashish uchun esa sayr qilishmoqda. Va ularga qo'shnisi Ellie ismli qiz qo'shiladi va oila bu yerda o'zini yanada baxtliroq his qilib, oldingi xotiralarni unutib yubordi. Bir necha kundan so'ng ularning onasi kasal bo'lib qoladi va agar o'lib qolsa, buni sir saqlashni katta o'g'li Jake ishonib topshirdi. U o'lim arafasida bo'lgani uchun ukalariga g'amxo'rlik qilishga qasam ichishini so'raydi. Keyin o'g'liga shkafda yashirilgan bir qutu pullarni ko'rsatib, bu pullarni yashirib qo'yishini aytmoqda va ochmaslikni buyuradi. Chunki bu pullarni otasi jinoyatchilik qilib topgan. Erkak esa pullarni olish uchun haliyam ularni ta'qib qilmoqda va ko'p o'tmay ularning onasi vafot etdi. Ayol o'lim to'shagida bo'lsa ham, shu yerda ham o'zini emas, bolalarini o'ylab xat yozib qoldirgan, qizidan ukalariga xuddi onaday g'amxo'rlik qilishini so'ragan va ularni uyli joyli qilishga ulgurmagani uchun uzr so'rab yozgan. Keyin katta o'g'li va qiz onasining so'zini yerda qoldirmaslikka va hech qachon urushmaslikka, doim inoq bo'lib yashashga va'da beradi. Bir kuni Jane bir odamni ularning uyiga qarata avtomatda o'q uzayotganini ko'radi va ma'lum bo'lishicha bu ularning hayvondan battar otasi. Oradan 6 oy o'tdi va oila hali ham bir-biriga mehribon va g'amxo'r. Jek katta o'g'li bo'lgani uchun oilani boqishni o'z zimmasiga olgan va uydagi eski-tuski narsalarni olib shaharga oborib sotmoqchi. Sotuvchi ayol undan "Onang yaxshimi?" deb so'raganda, Jek uning ahvoli yaxshiligini aytib yolg'on gapiradi, xuddi oyisiga va'da berganidek. Otasi uyini o'qqa tutgandan beri Jek bu uyda g'alati narsalarni his qila boshlagan. U ko'zguyga qaraganda doim hayajon va qo'rquvni his qilardi. Jane esa bu uyda hech qanday arvoh yo'qligini va bo'lganda ham meni qalam qoshimni ko'rib qo'rqib ketardi deb akasini tinchlantirmoqda. Do'stlar, videoni shu joyda to'xtatib like bosib qo'ying, chunki faqat shu yo'l bilan mehnatimni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Like'lar soni qanchalik ko'p bo'lsa, kanalda chiqayotgan videolar soni ham ko'payadi. Sizning esa bir sekundgina vaqtingiz ketadi xolos. Like'lar uchun rahmat. Sam hali yosh bola va bu ko'zgularni ko'rib qo'rqmasligi uchun mato bilan o'rab chiqdi. Lekin to'satdan tomdan nimadir tomchilamoqda. Jek yuqoriga chiqmoqchi bo'lganda, birdan boshi aylanib pastga tushishga majbur bo'ladi. Jek qo'shni qiz ishlaydigan kutubxonaga keldi. U kitob o'qiydigan aqlli bola ekan deb o'ylashga shoshilmang. Chunki u kitob o'qish uchun emas, qizni dirsillatish uchun kelgan va tushunganingizdek ular sevishishga ham ulgurgan. Jek onasi o'lganini hatto Ellie'dan ham yashiradi va sovchilaringni yubor deyishiga qaramasdan 5 oydan beri ana yuboraman, mana yuboraman deb aldab yuribdi. Ularning suhbatiga uy-joy mulkini qonuniylashtirish bilan shug'ullanadigan Parker ismli advokat aralashib, yigitga onasi imzo qo'yishi uchun hujjat beradi va $200 to'lashini so'raydi. Bundan tashqari svetlaring 200 kilovatt limitdan oshib ketgan va velosipedni sekinroq haydamasang radarga tushasan deb qo'shimcha ham qiladi. Uyga qaytgan Jek akukalari bilan buni muhokama qilmoqda va ular onasining o'limidan Parker xabar topmasligiga kelishib olishdi, lekin ularga to'lashga $200 pul yo'q. Billy onasi tashlab ketgan otasining qutisidan pul olishni taklif qiladi. Jane esa bunga qarshi, chunki ular u pullardan foydalanmaslikka va'da berishgan. Lekin Akuka unga boshqa chorasi qolmaganini va agar to'lamasa, Mip kelib uydagi barcha narsalarni olib kelishini aytib, do'ndiqchani ham ko'ndirishadi. U shuningdek Jane'dan onasining imzosini soxtalashtirishini so'raydi. Bu vaqtda esa Parker kelib 80 daraja issiqda kutmoqda va Jake uni ichkariga kiritib, singlisi soxtalashtirgan imzoni berib, $200 pulni ham to'laydi va ko'p kutib qolgan bo'lishiga qaramasdan Parker pulni ko'rgandan so'ng dumi tugilib, indamay ketdi.
Hujjatlarni rasmiylashtirgandan so'ng Jek uy rasman onasining nomiga o'tganidan xursand va kechqurun nard o'ynab ukalari bilan nishonlamoqda. Billy Zarikni tushirib yubordi va Semdan olib kelishini so'raydi. Sem ko'zguni ochiqligini ko'rib qichqiradi va bolalar ko'zgudan arvoq chiqib keladi deb qo'rqqanidan o'zlari yasagan chodirga yashirinib olishdi. Jek qahramonlar bo'tqasini ichib olgan ekan va bitta o'zi ko'zguni yopmoqchi. U tomdagi teshikni ko'rib ko'zguni yopganda qiziqqonligi tutib qoldi va teshikni ichida nima bor ekan deb tekshirib ko'rmoqchi. Ammo hamma teshikda ham yaxshi narsalar bo'lavermaydi va yuqoridan kimdir qimirlaydi. Buni ko'rgan Jek esa qo'rqqanidan hushidan ketdi. Jeyning so'zlariga ko'ra, bu o'sha otasidan qolgan qutidagi la'nat tufayli Billy shuning uchun qutini mo'ridan tashlab yuboradi. Bu orada Semning yana qurt qimillab onasining xonasiga kirib nimalardir chuqulab ko'rmoqda. To'satdan ko'zgu yana ochilib ketadi va Sem ko'zguda dahshatli narsani ko'rdi. Va! Kutubxonada ishlayotgan Ellie'ning yoniga Parker kelib sevgi izhor qilmoqda, ammo Ellie unga rad javobini berdi, chunki u Jekni sevardi. Alamadan chidolmagan Parker g'ir dumbaning ishini qilib, Jekning otasi uchiga chiqqan jinoyatchiligini va o'g'li ham bir kun kelib otasining yo'lidan yurishini aytmoqda, ammo qiz unga ishonmadi. Ertasi kuni Jek Ellie'ga anjom marojnoy bergandan so'ng evaziga 1-2 marta o'pib uyiga qaytdi va Parker uni kutib turgan ekan. Advokat uning onasi o'lganini va otasining o'g'irlangan pullari shu yerdaligini bilishini aytdi va u pullarni musodara qilmoqchi. Kechqurun Billy chichib qo'yganini tozalash uchun mo'ridan tushib qutini olayotganda qandaydir mavjudot unga hujum qilib arqonni torta boshlaydi. Bola esa qo'rqqanidan pulni ololmasdan o'zi zo'rg'a yuqoriga chiqib oldi. Ertasi kuni Billy ko'rgan narsalarni vahima bilan aka-ukalariga aytmoqda. U shunchalar rolga kirishib aytdiki, hattoki qunizamaki ham buning oldida xolva. Bu gaplarni eshitgan Jekda vahima xuruji boshlanadi va boshi aylanib hushini yo'qotdi. O'sha oqshom Billy akasining dardiga faqat Ellie davo bo'lishini bilib, qizga Morze alifbosida ertaga birinchi uchrashgan joyimizda uchrashamiz deb akasining nomidan xabar yubordi. Va ertasi kuni Ellie bu yerga kelganda Jekning kundaligini topib o'qiydi. Kundalikda Jekning oilasining barcha sirlari yozilgan. 6 oy oldin otasi bu yerga qurol bilan bostirib kelganda Jek ukalarini cherdakka yashiradi va o'zi otasiga qutini qaytarib berish uchun chiqdi. Erkak qutini olgandan so'ng o'g'lini o'ldirmoqchi bo'ladi, ammo Jekning qo'lida yaxshiyam pichoq bor ekan va erkakning bo'ynidan pichoq tiqib qutilib qoldi. Pichoqlangan bo'lishiga qaramay, bu eshak zodani joni toshdan ekan va o'g'lini jarlikdan pastga tarab yuboradi va yigit bir necha soatga hushidan ketdi. Jek o'ziga kelgandan so'ng uyga qaytib, Nekoz bilan ko'rsinki, otasi allaqachon barcha ukalarini o'ldirgan. Bir kunda barcha oila a'zosini yo'qotgan Jek esa ruhiy kasallikka va yana bir nechta shaxsiyatga ega bo'ldi va ukalarini xuddi tirikdek his qilib, o'zi ularning rolini o'ynadi. Miyam 180 gradusga aylanib ketdi. Shuning uchun tomdan nimadir tomchilab turardi va tushunganingizdek bu ukalarning qoni bo'lgan. Ellie kundalikni o'qigandan so'ng dahshatga tushib yig'laydi va darhol Jekning yoniga yuguradi. Bu vaqtda Parker Browning uyiga xuddi katta xolasining uyiga kirganday kirib, cherdakning eshigini ochib, Jekning ukalarining jasadlarini topdi. Ellie uyga kelganda Jek o'z ukalarining rolini o'ynab, o'zi bilan o'zi gaplashayotganini ko'radi va tomdan tomchilayotgan qonni ko'rib, u ham cherdakka chiqdi. U yerda kimdir Parkerni o'ldirgan va to'satdan Ellie'ning orqasidan bir maxluqqa o'xshab qolgan odam paydo bo'ladi. Ma'lum bo'lishicha, bu bolalarning otasi va o'z bolalarini o'ldirgandan so'ng shu yerda yashirinib yashab yurgan. U Ellie'ga hujum qiladi, qiz esa Jekni yordamga chaqiryapti va endi qizni o'ldirmoqchi bo'lgan payt Jek kelib erkakni otib tashlaydi va tiyolkachasini qutqardi. Bu voqealardan so'ng Ellie Jekning ahvoli haqida to'liqroq bilish uchun shifokor bilan uchrashdi. Doktorning so'zlariga ko'ra, Jekning ahvoli juda ham yomon va u ko'p shaxsiyatga ega bo'lgani uchun atrofdagilar uchun xavfli bo'lishi mumkin. U Jek uchun kerakli dorilarni yozib beradi. Ellie esa ataylab bu dorilarni unga bermaydi, chunki Jek ukalariga muhtoj va uni yana bir bor oilasidan ayirmoqchi emas. Shuncha bolangni boshini yer ekansan, nimaga tug'dirding haromi? Quyoshday porlaydi onangni tandirga yopgan noni. Agar shu videoda 30 mingta like bo'lsa, Jeyni kosmetologga olib borib qosh ektiramiz. Qalam qoshlar uchun like bosib qo'ying. Film va video haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.